Isib ketibsan, cho'milib ol. Voy, bu qiz вообще опасный ekan-u. Chiroyli ham ekan. Agar yana bir marta gul olib kelsang, boshingga ekib qo'yaman guling, tushundingmi? Ana shu qizga sovchi jo'nataman. Bunaqa qizlarni yigiti bo'ladi. Ko'rdingmi, san ham shunaqa deb o'ylayapsan. Ko'pchilik hamma shunaqa deb o'ylab, hech kim gapirmaydi chiroyli qizlarga. Давай kuzatamiz. Ketdik. Devona. O'zi suv tizzadan kelmaydi, havo ballonga balo bormi? Yaxshi qiz, tanishsak bo'ladimi? Bo'ladi. Ismim Gavhar Shapaloq. Shapaloq? Shapaloq yeysan yana bir marta yo'limdan chiqsang. Ko'rdingmi, yigiti bor, tanishgisi ham kelmadi. Ha qizim, yaxshimisiz? Shu yerda Gavhar degan qiz bor ekan. Shuni surishtirib yurgandik. Uchi shunaqa dangasa, tili bir qarich, kattalar вообще hurmat qilmaydi. Обед gacha uxlaydi. Oyisi обед da tepib-tepib uyg'otadi. Вообще bo'lmaydi opa u qiz. Voy, o'lay. Sog' qoldi-ya. Rahmat qizim sizga. Agar shunaqa yalqoq qizni kelin qilganimda bormi? Ketdik. Mayli, yaxshi boring. Yes. Ko'rdingmi? Hamma sovchilarni o'zi aytib yubordi. Точно yigiti bor buni. Oy, yigiti yo'q, просто yerga tegishni xohlamayapti. Yur, ishxonasiga boramiz. Sog'lik uchun toza havo bor joyda yashash kerak, Gavharxon. Ushbu mezbon loyihamiz ro'parasidan 108 gektarga katta bog' qurilyapti. Qara, уже 16-qavatga yetibdi. Balkondan chiqib, tabiatga qarab, kofeni ichib o'tirishga nima yetsin? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Gavharxon, klientlarga qarang. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Shunaqa, boshlang'ich to'lovni qilib, oyiga 6200 dan to'lab borsangiz bo'ladi. To'g'risini aytsam, sevib qoldim. Kimni? Iskandar bildingmi? Mezbon loyihasini. Kim bu bola? Man qayerdan bilaman, uy sotib olishga kelgan bo'lsalar Uy kerak-da. sotib olvermaydimi? San yoningda emas, uyda o'tiribdi. G'alatiroqmisiz, uy sotib olsa mandan sotib oladi-da.